1980-yil 4-noyabr AQSh prezidentligiga saylovlar demokrat prezident Jimmi Carter va Respublikachilar partiyasidan nomzod Ronald Reagan o'rtasida bo'lib o'tdi. Erondagi inqiroz va mamlakatda iqtisodiy ahvolning yomonlashuvi sabab Reagan Carter ustidan g'alaba qozondi va AQShning 40-prezidentiga aylandi. Aynan mana shu yillari Indiana shtatidagi Hawkins shaharchasida sir asrorlarga boy nihoyatda g'alati ishlar sodir bo'la boshladi. Salom Susambal ahli. Bugun biz Stranger Things, rus tilida aytganda Ochen strannyye dela, o'zbek tilida esa g'alati ishlar yoki juda g'alati ishlar loyihasi haqida batafsil gaplashamiz. Ratsiyalar va velosipedlarni hozirlang, biz maxfiy laboratoriya tomon yo'l olyapmiz. Oldindan ogohlantirib qo'yay, mazkur videomiz xiyol, spoilerlar va barra tafsilotlarga boy bo'ladi. Qolaversa donishmand xalqimiz aytganidek, zar qadrini zargar bilar, like qadrini blogger. Shu bois videoga like bosib, albatta obuna bo'lishni unutmaymiz. Bugungi kunda g'alati ishlar yoki boshqacha qilib aytganda juda g'alati ishlar bolalar haqidagi, lekin yoshi katta tomoshabinlar tomonidan eng ko'p ko'riladigan seriallardan biriga aylandi. Qolaversa, mazkur loyiha shunchaki serial emas, balki pop madaniyatining haqiqiy fenomeni bo'ldi. 2013-yilda egizak aka-uka Matt va Rose Dufferlar AQShning Montauk shahrida sodir bo'layotgan tushunarsiz voqealar va bu shaharda yashovchi bolalar haqida serial yaratishga qaror qilishdi. G'oyaga ko'ra, 1980-yillarda bu shaharda bir bola yo'qoladi. Uning g'oyib bo'lishi esa shahardagi maxfiy harbiy baza va bu bazadan qochgan fantastik yirtqich hayvon bilan bog'liq bo'lish kerak edi. Bu yillarda egizak daferlarni hech kim tanimas, ularning televideniyada tajribasi kam edi. Shuning uchun hech kim bu loyiha uchun pul ajratishga shoshilmadi. Daferlar yashirinib olib va qarag'aylar kabi loyihalarni yaratishganidan so'ng Netflix streaming xizmati Montauk serialining qoralama ssenariysiga qiziqish bildirdi. Natijada serialning ssenariysi o'zgartirilib, voqealar esa Long Islanddagi Montauk shaharchasidan Indianadagi Hawkins shahriga ko'chirildi. Tabiiyki, serial nomi ham Montauk'dan g'alati ishlarga o'zgartirildi. Sababi bu shaharda chindan ham juda g'alati anormal voqealar sodir bo'ladi. 2016-yilda G'alati ishlar seriali 1-mavsumining taqdimoti bo'lib o'tdi. Mavsum darhol Dufferlarning qay darajada iqtidorli ekanligini isbotladi. Netflix esa o'zi uchun yangi oltin konini topdi. Loyiha darhol Netflixning eng ko'p ko'rilgan seriallari ro'yxatidan joy oldi va reytingda 2-o'rinni egalladi. Debyut mavsum 75 million soat tomosha qilindi. G'alati ishlar seriali Oltin Globus, Emmy, dramatik serialdagi eng yaxshi aktyorlar nominatsiyasida AQSh kinoaktyorlar gildiyasi mukofoti, MTV Movie and TV Awards va boshqa ko'plab mukofotlarga sazovor bo'ldi. Serial 1-mavsumi bolakaylardan biri Willning g'oyib bo'lishiga asoslanadi. Bolaning onasi Joyce Byers ariza bilan politsiyaga murojaat qiladi, ammo mahalliy sherif Jim Hooper tashvishga o'rin yo'qligini, shaharchadagi eng dahshatli voqea esa boyqushlarning mahalliy aholiga hujum qilgani bilan bog'liq bo'lganligini uqtiradi. Ehtimol bola biron joyga qochib ketgan yoki ruxsatsiz kimningdir uyida tunab qolgan deya onani tinchlantirishga harakat qiladi sherif. Lekin ular Willni 1-kuni ham, 2-kuni ham, 3-kuni ham topa olishmaydi. Bolakayning onasi butun shaharni oyoqqa ko'taradi. Politsiyachilardan tortib maktab o'quvchilarigacha. Tabiiyki, bu say harakatlar foyda bermaydi. Biroq g'alati telefon qo'ng'irog'i hamda elektr toki bilan bog'liq sirli belgilar bolaning tirikligi va uning yo'qolishi shaharda ro'y berayotgan g'alati ishlar bilan bog'liq ekanligiga shama qiladi. Sodir bo'layotgan mistik voqealarga chetdan qarab tura olmagan 3 do'st o'z shaxsiy tergovlarini boshlaydi. Qahramonlarning har biri har bir qismda
hayratlanarli voqealar rivojiga o'zlarining kichik hissalarini qo'shib borishadi. Aynan mana shu nuqtadan Netflixni butun dunyoga tanitgan mashhur serial voqealari shiddat bilan rivojlanib boradi. Umuman olganda serialning bosh qahramonlari velosipedni minib olib shahar bo'ylab sayr qilishni va tabiat qo'ynida vaqt o'tkazishni nihoyatda yaxshi ko'radi. Agar siz ham velosiped uchishni va umuman tabiat qo'ynida ko'proq vaqt o'tkazishni istasangiz, unda shahrimiz markazida joylashgan Central Park, ya'ni sobiq Telman bog'iga albatta tashrif buyuring. Serial voqealarining aksariyat qismi teskari olam yoki teskari tomon degan olam bilan bog'liq bo'ladi. Mazkur olam turli xil iblislar va jirkanch mahluqotlar yashaydigan muqobil olamdir. Aynan mana shu olamga olib boruvchi portal ilk bor Hawkins shaharchasida serialning birinchi mavsumida ochilgan edi. Teskari olam yovuz dunyoning metaforasidir va aynan shu makondan bizning dunyoni o'zgartirish niyatida bo'lgan turli mahluqlar tashrif buyuradi. Faqat sevgi va do'stlik, demogorgonlar, miyani qiynovchi Vekna hamda boshqa qonxo'r yirtqichlarga qarshi yagona samarali qurol bo'lib chiqadi. Qizig'i shundaki, barcha mahluqlarning nomlari zindonlar va ajdarholar stol o'yinidan olingan. Chunki yuqorida ta'kidlaganimdek, bu bosh qahramonlarning eng sevimli stol o'yinidir. 2022 yil 27 mayda Netflixda G'alati ishlar seriali 4-chi mavsumi taqdimoti bo'lib o'tdi. Taqdimotdan avval jahondagi ko'plab mashhur inshootlar serial qahramonlari va tasvirlari bilan bezatildi. Bunday binolardan biri afsonaviy Empire State Building. Qolaversa, Saudiya Arabistoni, Italiya, Hindiston, Buyuk Britaniya, Polsha hamda Malayziya kabi davlatlardagi inshootlar va diqqatga sazovor obidalar serial proyeksiyalari bilan qoplandi. Serial bir zumda dunyoning 83 ta mamlakatida Netflix xizmatining eng mashhur shoulari orasida birinchi o'rinni egalladi. Hozirda loyiha streaming platformasi tarixidagi eng muvaffaqiyatli ingliz tilidagi serialdir. 4-chi mavsumda yangragan Kate Bushning Running Up That Hill qo'shig'i serial syujetining muhim qismiga aylandi. Natijada uzoq 1985 yilda yozilgan qo'shiqqa 2022 yilda yangi jon ato etiladi. Tarona bir vaqtning o'zida qator musiqiy streaming xizmatlarida birinchi o'rinni egalladi. Bu qo'shiq tarixda ilk bor Billboard Hot 100 ro'yxatining kuchli 10 taligiga kirdi. 40 yil avval Kate Bush yillar o'tib, uning taronasi TikTok va barcha ijtimoiy tarmoqlarni portlatadigan qo'shiqqa aylanishini tasavvur ham qilmagandir. Reallik va to'qima o'rtasidagi bog'liqlikni AQSh va SSSR maxsus xizmatlari o'rtasidagi qarama-qarshilikda ko'rishimiz mumkin. Sovet harbiylari va olimlari serialning 3-chi va 4-chi fasllarida syujetga faol kirib kelishadi. Aksariyat Amerika filmlarida bo'lgani kabi, G'alati ishlar seriali ham ruslarni dunyoni egallab, hamma joyda kommunizm o'rnatishni orzu qiladigan yovuz millat sifatida ko'rsatgan. Shunga qaramay, ijodkorlar Sovet ittifoqiga oid qahramonlar orasiga ijobiy obrazlarni qo'shishgan va bu obrazlarni maksimal darajada ruslarga o'xshab namoyish qilishga intilishgan. Qolaversa, mavjud xatolar va kamchiliklarga qaramay, amerikalik ssenariy mualliflari sovetlarni syujetga ishonarli tarzda qo'shishdi. AQSh va Rossiya o'rtasidagi raqobat va kurash bolalar haqidagi fantastik serialda ham uyg'un shaklda namoyon bo'lgan. Hozirgi siyosiy holat ham ijodkorlar ko'rsatgan afsonaga mos kelayotgandek go'yo. Boshqa dunyodan kelgan mavjudotlar bilan bir qatorda sovetlar ham serialning antagonistlariga aylanishdi. Serialning olamshumul mashhurligi 1980 yillar modasini bizning davrga qaytardi. Katta kichik bomber, baland sneakers, keng jinsi shim kiyishni boshladi. Shahar bo'ylab skateboard va velosipedda uchish, fast foodga kirib, kartoshka free yeyish yana odat tusiga kirdi. Ya'ni serial 80-chi yillar Amerika sehrli diyor yoshlarining an'analarini yana qaytardi. G'alati ishlar 1980-chi yillardagidek
kiyinish, nimani tinglash, vaqtni qanday qilib o'tkazish bo'yicha haqiqiy qo'llanmaga aylandi desak, mubolag'a bo'lmaydi. 2000-yillarda televizion bozorida o'smirlar haqidagi dramalar soni nihoyatda ko'p edi. Masalan, Riverdale, Yolg'iz yuraklar va hokazo. Mazkur seriallar amerikalik yoshlarning maktab hayotidan so'zlar edi. Lekin ma'lum vaqt o'tgach, bunday mavzular eskirdi va Amerika maktab hayoti mavzusiga bo'lgan ehtiyoj yo'qoldi. Aynan g'alati ishlar bu mavzudagi yangi loyiha sifatida ekranlarga qaytdi va butun dunyoda fenomenga aylandi. Bosh qahramonlar, ya'ni 11, Mike Wheeler, Will Byers, Dustin Henderson va Lucas Sinclair'larni Millie Bobby Brown, Finn Fulford, Noah Schnapp, Gaten Matarazzo va Caleb McLaughlin kabi yosh aktyorlar ijro etishdi. Birinchi mavsum suratga olingan davrda ular mashhurlikdan uzoq bo'lgan 10-11 yoshli bolakaylar bo'lishgan. Yosh bo'lishiga qaramay, bu iqtidorli aktyorlar bo'rttirmasdan o'z rollarini qoyil maqom tarzida ijro etishdi hamda jahonning eng taniqli yulduzlariga aylanishdi. Ular yaratgan obrazlar bir-biridan fe'l-atvori, maqsadlari va xatti-harakatlari bilan ajralib turadi. Serialni ko'rish davomida bolakaylar ekrandagi qahramonlar emas, balki sizning eng yaqin do'stlaringizga aylanishadi. Chunki ular maksimal darajada haqqoniy obrazlardir. Bu o'ziga haddan tashqari ishongan, hayotida hech qanday muammosi bo'lmagan bolakaylar emas. Aksincha, ularning ham o'z dardlari bor. Ular yangi bilimlar olish, yangi narsalarni o'rganish hamda sarguzashtlar sari yo'l olishga tayyor. Hawkins shaharchasining har bir qahramonida tomoshabin avvalo o'zini ko'radi. Mazkur serialdagi asosiy urg'u sevgi, muhabbat, ota-onalar bilan bo'lgan munosabatlarga emas, balki xavfli sarguzashtlarga hamda bolalar o'rtasidagi samimiy do'stlikka qaratilgan. Aytish joizki, bolakay qahramonlarning hayoti fantasy va fantastika bilan chambarchas bog'liq. Geek bolakaylar doimo yerto'lada yig'ilib, mashhur zindonlar va ajdarholar o'yinini o'ynashni, yulduzlar jangi o'yinchoqlarini kolleksiya qilishni, Tolkienning Hobbit asarini o'qishni yaxshi ko'rishadi. Lekin kunlarning birida stol o'yinidagi maxluqlar, xavfli sarguzashtlar xuddi Hawkins shahriga ko'chgandek bo'ladi. Parallel olamdan paydo bo'lishni boshlagan maxluqlar kichik shaharchani dahshatga solib, insoniyatni yo'q qilishga intiladi. Har mavsumning yangi antagonisti esa avvalgisiga qaraganda qudratliroq hamda qo'rqinchliroq bo'lib boraveradi. G'alati ishlar serialining asosiy yutug'i janrlar qorishmasidan iborat. Ya'ni bu serialda hamma narsa bor. Ya'ni ujas deymiz, ya'ni qo'rqinchlik kino, ham komediya, ham drama, hamda asosiysi ilmiy fantastika elementlari. Mavsumdan mavsumga o'tib, bu janr elementlari sustlashish o'rniga aksincha tobora yorqinroq ko'rinish kasb etaveradi. G'alati ishlar serialining atmosferasi ham o'zgacha. Bir vaqtning o'zida ham sirli, ham kriminal. Aka-uka Dafferlar 1980-yillar pop madaniyati fonida rejissyorlar Steven Spielberg va David Lynch hamda adiblar Stephen King va Govard Lovecraft ruhiyatidagi g'ayrioddiy olamni yarata olishdi. Masalan, dramani ma'qul ko'rsangiz, unda Winona Ryder ijrosidagi Joyce Byers va David Harbour ijrosidagi Sheriff Jim Hooperlar syujeti sizni o'ziga rom qiladi. O'z farzandlarini yo'qotgan bu ikkovlon ayriliq va stressga turlicha munosabat bildirishadi. Masalan, Joyce sirli tarzda yo'qolgan o'g'li Willni nima qilib bo'lsa ham topishga intiladi. Jim Hooper esa o'z farzandini qaytara olmasligini yaxshi anglaydi. Shuning uchun u o'z dardini spirtli ichimliklar bilan yengillatadi. Sherifning o'zi bilan ham, atrofdagilar bilan ham ishi yo'q. Sirli jumboqlar, maxfiy makonlar va kriminal voqealarni yaxshi ko'radigan tomoshabin esa 11 va Willning syujetiga bog'lanib qolishi aniq. 11 o'zi kim? Uning ismi nega aynan 11? Undagi super kuch qayerdan paydo bo'lgan? U qanday qilib maxfiy laboratoriyadan qochdi? G'oyib bo'lgan Will va boshqa olamga ochilgan portal o'rtasida qanday bog'liqlik bor? Bu savollar va ularning javobi sizni lol qoldirishi aniq. Loyihaning har bir mavsumi sirli jumboqlarga boy.
soxta detektiv elementlardan iborat g'alati ishlar so'nggi mavsumga qadar sizni hayajonda ushlab turishi kafolatlangan. Yirtqich mahluqlar va yovuz odamlarning tashqi ko'rinishi mukammal ishlangan. G'alati ishlar sara ilmiy fantastik horrorlar qoidalariga rioya qilib, tomoshabinni qo'rqitadi hamda yurak urishini tezlashtiradi. Bosh rollarda bolalar va o'smirlar bo'lishiga qaramay, serialda qahramonlarga nisbatan rahim-shafqat kam. Mavsum ketidan mavsum o'tib, ko'p yosh qahramonlar qo'rqinchli yakun topadi. Nancy Wheeler, Jonathan Byers, Steve Harrington, Billy Hargrove kabi qahramonlar esa qo'rqinchli drama va xavfli sarguzashtlar orasida bizga yaxshi kayfiyat hamda pozitiv ulashishga harakat qiladi. G'alati ishlar loyihasining 5-chi mavsumi jami 8 qismdan iborat bo'lishi rasman ma'lum bo'ldi. Hozirda aka-uka Dafferlar 5-chi, ya'ni so'nggi mavsumning ssenariysi ustida ishlamoqda. Loyiha kichik ekranlarga 2024-yilda chiqishi e'lon qilindi. Ijodkorlar 5-chi mavsum teskari olam yoki teskari tomonning qanday paydo bo'lganligiga oydinlik kiritishiga va'da berishdi. Bugun g'alati ishlar 2010 va 2020 yillarning eng shovshuvli seriallardan biriga aylandi. O'z mashhurligi va iqtiboslari bo'yicha mazkur loyiha Taxtlar o'yini seriali bilan bemalol tenglasha oladi. Ba'zi mutaxassislar esa aka-uka Dafferlarning ushbu loyihasini Marvel kinematografik olamining serial analogi deb ataydi. Xullas, sizning g'alati ishlar haqidagi fikrlaringiz qanday? An'anaga ko'ra o'z o'y-xayollaringiz bilan o'rtoqlashishni unutmang. Sizdan esa fantastik like, fantastik obuna va o'zingizga o'xshagan fantastik izohlarni kutib qolaman. Bu Susanba loyihasi edi. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha, xayr.